Jumboqning javobi quyidagicha. Agar sportchi og'irligi 80 kg bo'lgan toshni ko'tara olsa, unga 100 so'm miqdorda pul mukofoti beriladi. Keyin har 5 kg og'irlikdagi tosh oshib borgan sari uning mukofot puli ham oshib boradi 5 so'mga. Ya'ni u dastlab 80 kg'ni ko'tardi va unga 100 so'm pul mukofoti berildi. Keyingi safar u 5 kg'ga oshirdi ko'taradigan toshni, ya'ni u 85 kg'ni ko'tarmoqchi bo'ldi, unga 10 so'm miqdorida pul mukofoti berildi. Endi keyingi safar u yana 5 kg'ga og'irligini oshirgan paytda uning og'irligi toshning og'irligi 90 kg bo'ladi va endi unga 15 so'm pul mukofoti beriladi. Keyingi safar yana 5 kg'ga ko'taradigan bo'lsa og'irlikni, ya'ni 95 kilo bo'ladigan bo'lsa, endi uning pul mukofoti 20 so'm bo'ladi. E'tibor beramiz, pul mukofotlari 5 so'mga oshib boryapti. Keyingi safar yana 5 kg'ga oshgan payt toshning og'irligi 100 kg bo'ladi va buning uchun u 25 so'm pul mukofoti oladi. Keyingi safar ham xuddi shunday, yana 5 kg'ga oshgan payt 105 kg'li toshni ko'targanda unga 30 so'm pul mukofoti beriladi. Keyingi safar yana 5 ga oshgan payt 110 kg bo'ladi va uning pul mukofoti 35 so'mni tashkil qiladi. Bizning masalamizda aytilayotgan narsa, sportchi 110 kg'li toshni ko'tardi, u qancha pul mukofoti yutib oladi. Demak, 110 ga borgan paytimizda to'xtab qolamiz va olgan pul mukofotlarining hammasini qo'shib chiqishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni 100 qo'shilgan 10, qo'shilgan 15, qo'shilgan 20, qo'shilgan 25, qo'shilgan 30, qo'shilgan 35. Buni hisoblaydigan bo'lsak, 100 ga 10, 110, 125, 145, 170, 200, yana qo'shsak 235 so'm bo'lar ekan. Demak, sportchi 110 kg'li toshni ko'targan paytda hammasi bo'lib 235 so'm pul mukofotini yutib olar ekan. To'g'ri javob 235.